Assalomu alaykum kanallarimiz hurmatli obunachilari, hurmatli do'stlar. Bugun sizlarga azizlar joyimizni sotib chiqishini ko'rsatib o'tamiz. Zo'r место da ekan, Urganch tuman Paxtakarda. Paxtakar masjidining orqa tarafida joylashgan azizlar, o'tirumli xo'jaliklar yanginasidan ekan. Shu yerda azizlar qizil chiziqi shu yerdan boshlanadi. Yana bir 11 dan ziyod uzunasi, hurmatli vatandoshlar, 25 metrmi shunday chiqib boradi azizlar. Shu yerdan buyoni hali otiz bo'lib qoladi ekan. Hurmatli vatandoshlar, zo'r место da o'sha 11 dan ziyodroq o'tirumli xo'jaliklar, gaz, свет, suvlari bor. Azizlar, dokumenti 100% tayyor, 276 kvadrat metr. Oldinda azizlar yopon bor ekan, zo'r место. Narxi ham ajoyib narxda, arzon narxda shunday joy o'rnimiz sotib chiqdi azizlar. To'g'ri odlansa o'tadigan bo'lib turibdi dokument azizlar. Kelasizlar, ishlar ustida sanasizlar, odlansa o'tadi, hurmatli vatandoshlar. Shu asosda shu joy o'rnimizga deyishli bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Shu здания miz ham shunga deyishli. Shu azizlar Qazikadon hadda ekan, hurmatli vatandoshlar. Shu Qazikadon hadda bo'ladi. 25 metr azizlar shundan chiqib boradi uzunligi. Zo'r место da, dokumenti tayyor. Shuning o'zim joy o'rnini olib, ajoyib etib qurilish qilaman degan vatandoshlarimiz uchun zo'r joy o'rni bo'ldi. Endi azizlar 11 dan ziyod. Uzunasi 25 metr, 24 metr shunday chiqib boradi, hurmatli vatandoshlar. Kelib, ko'rib, ustida kelishib olsangizlar bo'ladi. Ориентир Urganch tuman Paxtakar masjidni arqa tarafi azizlar. Paxtakar kollejining to'g'risi bo'ladi. 170 million so'm qo'yib beradilar mulk egasi tomonidan azizlar, стартовый bahasi kelishidan yeri bor, hurmatli vatandoshlar. Azizlar, kanalimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa obuna bo'lib, videolarimizga like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Azizlar, hamma sog'lik omonlik tilaymiz. Keyingi videoda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.